Ko'chada qoldim men, bu yordam bering. Pul yo'q, xona qurish kerak, chiqib ketish kerak, hech bo'lmayapti. Siz qayerdasiz hozir? Men shu kvartirada, uyimni ham to'lash kerak deyapti-da. Ahvol katastrofa, rasa yomon. Rossiyada ishlash uchun mustaqil kelgan yaxshimi yoki agentlik orqalimi? Bu savolni bir necha mehnat muhojirlariga berganimizda, albatta davlat orqali kelgan yaxshi deyishdi. Sababi ish va turar joyi naqd oylik ololmay aldanib qolish xavfi yo'q yoki huquqlari himoyalangan kabi sabablarni ko'rsatishdi. Ammo keyingi paytlarda yana bir yangi muammo yuzaga keldi. Mehnat vazirligining migratsiya masalalari bo'yicha agentligi tomonidan Rossiyaga ishlashga yuborilgan o'zbekistonliklarning bir nechalari ishsiz va pulsiz ko'chada qolishganini aytishyapti. Ha, birinchi keldik. 25 kun, 23 kun patent kutib yotdi, hech narsa chiqmay. Patent oldik. Patent olgandan keyin bizni kompletosh deb yozganda patentga. Boshqa ishga olib bordimiz, sklodga olib bordi, shakar chiqaramiz deb. Shakar, shuni grechka, shunaqa upakovka qilib chiqarasizlar dedi. Bo'pti, mayli, rozi bo'ldik. Rabochi bu. Oyligi 1150 so'm dedi. Keyin unisi uzoq, o'sha sklod uzoq, boramiz 12 soat ish. Avtobusda ertalab 1.5 soatlik yo'l yuramiz, yana qaytamiz 1.5 soatlik. Metroda ham yuramiz, ishga 3 soat, 15 soat yo'lga ketyapti. Ishga yo'lga, keyin ovqat qilamiz 1 soat, 16 soat. Hech qancha uxlamayapmiz-da. Biz aytdik, bizga to'g'ri kelmaydi. 14 tonna norma ekan, o'sha shaharda upakovka qilish. Bizni 28 tonnagacha chiqartirdi. Kuniga, o'sha 12 soat ichida 28 tonnagacha chiqardik. Ayollar ishib ketdi. Bu ishi bo'lmaydi dedi. Hamma qaytib chiqib ketgan, bitta men emas. Rasha ko'p bolalar bor. Nechi kishi aniq ayta olasizmi? Biz 20-ta bor. Qaysi oyda kelgansizlar? 10 sentyabrda keldik. O'shandan beri bironta ish yo'q, pulimizni yeb bo'ldik. Pullar qachon tugagan? Mehnat shartnomasini o'qib qo'yganmisiz? U yerda hamma ma'lumotlar yoziladi. Ha, o'qiganmiz. Bizni ishga joylashtiraman, kompyuter ishib kelgan. Hamma ishga joylashtiraman dedim. Hech qanday ishga joylashtirdim. O'sha anovga joylashtirdim. Sklodda o'sha akibda bo'lmaydigan ish ekan. O'sha kredit olganmiz. Kredit olib o'zimizdan ketyapti. Kreditni to'lash kerak ekan. Yani janjal. Siz uyga qaytmoqchimisiz hozir? Ha, bo'lmaydi bu. 5-6 kunlab ovqat yemay qildim. Ko'chada qolib ketgan kunlarim bo'ldi mana. Pulim yo'q, akamni oldiga kelganman. Mana shu ish sharoiti yoqmay qiynalgan paytingizda darrov agentlikka telefon qilmadingizmi? Shunaqa bo'lyapti deb. Agentlik hamma joyga murojaat qilganman men. Ko'p joyga. Konsulga borsam meni haydab chiqardi. Nimaga? Chiqib ket, meni joyi yo'q senga dedi. Bor ket, qayerga borsang bor dedi. 2 kundan keyin kelasan dedi. Migratsiyadan odamlarni 4 kun o'tib ketdi, mana jimjit. Qaysi konsullik, Peterburgdagimi yoki Moskvadagimi? Pekindagi. Qabul qilmasliklarini sababini aytishdimi? Bizda joy yo'q, qayerga qo'yaman seni deyapti. Men ishxona ko'raydi, men pul bilan yordam bering. Yo bo'lmasa bir narsa qiling desam, yo'q. Bor chiqib ketdi, chiqib ketdi. 2 yillik. Hujjatlaringiz bor, o'zingiz shu yerda ishlab tursangiz. Yo'q, bo'lmaydi. Patentim ham kuydi. Pul yo'q edi, to'lolmadim, o'tib ketdi. Faqat chiqib qaytish qoldi. Rossiyaga birinchi kelishingizmi? Ha, birinchi. Bizni joy emas ekanda, bu bola chaqasi yo'q, bir ana ichib yuradigan odamlarni joy ekanda. Qayer? Moskva. Yo'q, qo'ysangizchi, shuncha odam ishlayapti-yu. Endi bolalar sog'inyapsiz. Minglab o'zbekistonliklar shu yerda ishlab oila boqishyapti. Yo'q, ochgan men yaxshi bo'ladi dedim. Bir oyda davlatga ishonib, bir oyda yaxshi bo'lib ketsam, pul jo'natsam yaxshi bo'ladi dedim-da. Suhbatdan so'ng O'zbekistonning Sankt-Peterburgdagi konsulligiga qo'ng'iroq qildik. Afsuski, ular bilan bog'lanishni imkoni bo'lmadi. Telefon qo'ng'iroqlariga hech kim javob bermadi. So'ng O'zbekistondagi Mehnat vazirligining migratsiya masalalari bo'yicha agentligiga qo'ng'iroq qilib, vaziyatni tushuntirdik.
Shartnomadagi ish muhojirga ma'qul kelmasa, muhojirni qaytib ketishini agentlik o'z zimmasiga oladimi, olmaydimi? Samarqandda Turdoy Yevraziya korxonasi markaz ochgan. Ya'ni 2017-yildagi Rossiya-O'zbekiston bitimi bo'yicha ularda O'zbekistonda markaz ochish vakolati bor. Shu orqali markaz ochib, fuqarolarni Rossiyaga ishga jalb qilish masalasi bo'yicha shug'ullanishadi. Bunaqangi murojaatlar bo'lgan holatda ular asosiy korxonasi Sankt-Peterburgda joylashgan. Bunga murojaat qilish kerak. Biz ham hozir murojaatingiz bo'yicha ularga chiqamiz birinchi o'rinda. Ular holatni o'rganib, bunday holatda bo'lganlarga boshqa ish taklif qilinadi. Ko'p holatdagi ishga chiqmagan holatda ish beruvchilar yotoq soydan ham chiqib ketdi degan holatlari bo'ladi-da. Ular, demak, gapingizga qaraganda ular ishga chiqmagan. Yo'q, ish yoqmagan, qiynalishgan. Ha, ish oson, ishga hech kim bormaydi-da. Upakovka qiyin emas o'zi bunday olganda. Lekin vaqtni masalasida aytyapsiz. Biz boshida tanlovlarda ham aytiladi ular. Sen ishga ketyapsan, 8 soat ishlasang, mana shuncha ish haqi olasan, ko'proq ishlasang, ko'proq ish haqi olasan. Ishni hammasi ishlab chiqaruvchining talabi boshqasi 99% holatda ishbay, ish haqi. Rossiyaga ketadigan fuqarolarimiz qancha ko'proq ishlasa, shunga yarasha ish haqi oladi. Oldin ham bunaqangi murojaatlarimiz bo'lgan. Murojaat bo'yicha mana masalan, xuddi shu korxona olib ketgan, markaz olib ketgan Samarqanddan. Ish joyi yoqmaganligi uchun boshqa ish joyiga o'tkazilishgan avgust oyida. Boshqa ish joyini ham ko'pchiligi tashlab chiqib ketib qolgan. Bugungi kunda qaytib kelgan 4tasi qaytib kelganmi? Janjal to'polon yozuv tuzuv shunaqalar bilan band. Qas ikki qo'ldan chiqadi. Holatni o'rganishimiz kerak. Birdan hozir fuqaroni aybdor deb bo'lmaydi, birdan ish beruvchini aybdor deb bo'lmaydi. Chunki haqiqatda ishlamagan bo'lsa, ish beruvchiga unaqa ish kerak emasligini hammamiz ham bilamiz. Ko'pchiligi masalan, yonidagi fuqarolar bilan muloqotda bo'lganda, norasmiy borgan fuqarolar bilan. Men qurilishda ishlayapman, mana shunchadan tushyapti deydi, bunisi bunday deydi. Fuqarolarimiz shundan ham ayni fikrlarini o'zgartirib, ish joyini tashlash holatlari juda ko'p kuzatilyapti. Bu qo'ng'irog'imdan keyin migratsiya agentligining yana bir mutaxassisi biz bilan bog'landi. Agentlik orqali kelayotgan muhojirlar O'zbekistonda turib shartnoma qilishadi. Lekin kelganlaridan keyin bu yerdagi ish sharoitlar yoqmasligi ham mumkin. Shartnoma bekor bo'lsa, o'zlari qaytib ketish kerakmi yoki boshqa variantlar taklif qilinadimi? Qanaqa yo'l tutiladi shunaqa paytda? Bu o'zidan o'zbek fuqarolari hech qachon ko'chada qolishini xohlamaymiz biz ham. Boshqa ish taklif qilinadi, lekin fuqarolar bir xil xohlaydi, bir xil xohlamaydi qolish u yerda. Endi o'sha qolishni xohlamagani bu ko'chaga hech kim ularni haydab solmaydi. Haydab solgan taqdirda ham unaqa holatda juda kamdan kam holat, chunki biz bilan ish beruvchi soglasheniya tuzadi O'zbekiston bilan. Soglasheniya punktlarda ko'rsatiladi o'sha nima qanaqa har holda baribir o'zlarimizdan fuqarolar uchun biz ish iltimos qilamiz ko'chada qoldirmaslik ish beruvchiga, to biz ish topib joylashtirgunimizcha. Agar mabodo shunaqa holat bo'lib qolsa, bolalar yigitlarimiz endi o'zbeklar chiqadi-da o'z samovolni deydi-ku, nima deydi, o'zini xohishi bilan chiqib ko'chaga ish qidiradi, boshqa qiladi-da, hamma yoqqa boyagidek telefon qilishadi, u qilishadi, lekin ozgina sabr qilib kutishni bilishmaydi. Bunaqa hech qachon ko'chada qoldirib, hech qachon bo'lmagan. Bo'lsa ham bizani prinsipialistlarimiz ham yo'q, biz ham kimdir ish beruvchi bilanmi, bunisi bo'lmasa unisi bilan gaplashib, nima holat bo'lgan taqdirda ham fuqaroni ko'chada qoldirmaslikka harakat qilib joylashtiramiz. Demak, agentlik orqali qaytish imkonlari bor, shundaymi? Bor, imkon nega yo'q qaytish? Bizga obligatsiyani chiqish kerak-da. Bular chiqmaydi-da, o'z xohishi bilan qilib u yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi, oxir-oqibat qo'lga tushib qoladi. Registratsiya qilgan joyi biz bilan ish beruvchini obligatsiyasi bo'lsa, o'zining obligatsiyasiga, yotoqxonasiga registratsiya qiladi. Ular yotoqxonadan chiqib, boshqadan ish qidiradimi? Bu nima degani? Bu o'sha noqonuniy yuritdi degani, to'g'rimi? O'sha narsa hisobiga bular ko'pincha qo'lga tushib qoladi. Shunaqa holat yuzasidan bir sizga aniqlik kiritaman. Bo'lgan voqea. Endi biz shu sohada ishlaganimizdan keyin har xil tajriba bo'ladi, boshqa bo'ladi. Yigitlar boryapti, yotoq joyi yoqmadi, chiqib ketishyapti-da, posolstvoga borishyapti. Posolstvoga borishganda posolstvo bizani xodimlarni ulab berishyapti, boshqa qilishyapti.
oborib bizani prisayitli yigitlarni joylashtiryapti hammasini bir joyga oborib, chtob ko'chada yurmasin deb. Ko'chada joylashtiryapti yigitlarni. Yigitlar ko'chaga o'zi chiqib ketyapti 3-4 tasi. O'tirmadi, sabab qilib o'tirmayapti, qolgani qovatdi, qolgani chiqib ketyapti 1-5-6 tasi. Chiqib ketib ko'chada sargardon pulsiz qiynalib yurdi, lekin vaholanki bizani xodimlar baribir ham ularni ko'chada qoldirmasin, chorasini ko'radi, yo'lini topadi. İşte qolovchilar qolsin deydi. Qolamaydi deganlarga yo'lini topib ortiga qaytarishi yo'li topiladi. Mana o'zingiz eshitgan bo'lsangiz, mana hozir ko'p odam olib kelyapti. Biz bu migratsiya bu narsa bilan bosh-qosh bo'lib kutib olib, xarajat hammasini tashqi mehnat migratsiyasi ko'taryapti bu xarajatlarni. Qaytib kelgan yigitlar, odamlar o'tga olib kelib, tekshiruvdan o'tkazilyapti, tekinga, o'liga pul berilyapti, uyiga borib, agar borib boshqa ish boshlayman desa, bandlikka ko'maklashishdan kelib, bularga kredit olish tartibini, yo'lini, o'zimizni tadbirkorlik qilish hamma to'g'risi tushuntirib, mana shunaqa yordamlar qilinyapti. Endi hamma qo'limizdan kelgan yordam hech qachon ayamaganmiz fuqarolar uchun, chunki har holda o'zbek fuqarolari. Bu suhbatlardan keyin muhojirning ismi sharifi telefon raqamlarini migratsiya agentligi xodimiga berdim. Ular o'zaro telefonda gaplashishdi. Xodim yordam va'da qildi. Ammo oradan 5 kun o'tdi. Muhojir haligacha ishsiz, pulsiz Moskva oblastida uyga qayta olmay qonib. 3 bo'lmayapti, 2 kun, 2 kun deb 12 kun o'tib ketdi. Shunga mayda qiynalib qoldikdan mollarim ochib kelyapti, yo'l ko'ra topolmayapman, biz yordam beringlar, uyga qaytay. Bu vaziyat qanday yakun topadi? BBC O'zbek xizmati bu mavzuga yana qaytadi.